Чистый va Электросвет dehqon bozori 124-magazin. Yosh o'quvchi qizlar uchun ajoyib bantiklar, formalar kelgan. Hozir ko'rib chiqamiz. Azizlar, yana bir narsani aytib o'taman. Ish yerda ko'rib turgan go'naklaringizni 35 ming so'mdan скидка qo'yib qo'yibdi ish magazin. Ina dim xushro'y, ina двойка lar ham dim xushro'y. 35 ming so'mdan скидка da, ina скидка larni zo'r bo'lib turibdi Xivamizda. Men orientirni aytaman. Xiva Электросеть dehqon bozorini yopiq pavilyonni Yumbotar tarafi yonboshidan kirib kelganingizda Nigor Optimni arka tarafida 124 magazin. Bandan Urganch tarafdan kirib keluvchilar ham bandan kelsalar ham bo'ladi. Ochiq pavilyondan kirib kelsangizlar ham bo'ladi. Ina 124 do'kon. Assalomu alaykum. Aka, formalarni tuzib tashlabsiz-ku, mochi-mochi nelarda olib kelibsiz, xo'shro'y xo'shro'y. Ajoyib narsalar keldi. Narsalar Bu yilgi kelibsiz. Vibullar zo'r, ajoyib. Dim xo'shro'y qizchalarimiz uchun xo'shro'y ina сарафан lar, koftalar, yubkalar bor ekan. Endi baholarini ham bir ozgina obunachilarimizga aytib o'tamiz bularni. Bo'ladi. Yaxshi. Ina. Bular o'zi ajoyib original narsalar. Siz kelishtirib bozorni ko'rib kelaversizlar. Ishlarni koftasi bilan desa, koftasi bilan, o'zini addini desa, addini o'zini 100 mingdan beraman. Koftasi bilan 140, 150 etib beraman. O'zini addini desa, koftasini 60 mingdan beraman. Ina bu jallab kelsam, bor ekan, yub kelsam, dim xo'shro'y ekan. Necha so'm ishi durishi? Koftasi. Koftasi bilan 180 etib beraman. Original narsa. 200 dan ziyod berib o'tiribdilar buni. 180 etib beraman. Nechanchi klassdan bo'ladi bu? Bu birinchi klassdan 5 klassga размер bor. Balkim 6 ham bo'lib boradi. Qizchalarimiz uchun ina xo'shro'y, Xo'shro'y. Жемчуг lar, ina yubkalar ham Yubkalari bir-biridan zo'r, xo'shro'y. ajoyib. Bular necha so'm? Bularni ham arzon etib beramiz, kelaversizlar. Ina azizlar, tovarlar ko'p, ina dim xo'shro'y trenddagi xo'shro'y kofta yubkalar. Dim Bir-biridan kelishinglar, chiroyli. Bular bir-biridan farq etadi. Yubkasi ham, koftalar ham ina. Tovarlaridan farq etadi, baholaridan bilasizlar farq etadi. Baholaridan bilinadi. O'sin katta yoshli qizlarimiz uchun ham endi koftalarimiz bor, ina chiroyli koftalar bor, ina ajoyib. Bular necha so'mdan? Bularni 100 deymizdan yana kelishib beramiz. Undan ham qaytib beriladi. Ha, eng bo'lish Zo'r. Bahosi 80-85 etib berib turibman buni. Lekin hech aryanlarning baholarını ko'rib kelaversizlar, arzon qo'yibman hamma narsamni. Magazinda oyoq kiyimlar ham bor, tuflilar, ina ko'rib turganingizdek. Bu ko'shlarni ham bir bahosini ham aytib o'ting. Ko'shlarni shu yerda bitirib ketsam bo'ladi ekan. Qizchalarni yine ko'shlari, oyoq kiyimlari, tuflilar neden? Tuflilar har xil, bularni kelishib beramiz. Endi bularni 120, 130 etib beraman ishini. 31 da 36 размер adam bular. So'ng bularni ham shunday 100 eng oxirgi baho 100 ming etib beraman ishlarni. Bular farq etadi, qarang, endi ina pey pashnalisi bor, bunda pey pasi bor, ina pashnalisi bor. Bular ham farq etadi bularni. Endi bu narsa ham ajoyib yumshoq, ham yumshoq подошва, original narsa. Necha Ajoyib. so'm bular? Bular 120 deb kelishib beraman. Kelishiladigan yeri bor. Xivamizda yine ajoyib ajoyib Bu narsalar narsalar arzon yana bu baholarda yine. kiyimda yana trendda ishlar ham. Bu vajlarni hammasi top toza, trenddagi oyoq kiyimlar qizchalarimiz uchun oxirgi modadagi trenddagi oyoq kiyimlar. Formalar ham yana shunday. Yana ham o'g'il bolalar uchun ham oyoq kiyimlar bor. O'g'il bolalaringizdan kelsangizlar ham bo'ladi. Ina ajoyib ajoyib tuflilar bor ina. Bir qisqacha bir ikkisini bahosini ayta qo'ying. Bu yerda hammasini bahosini so'rashni iloji yo'q. Hava ina ishlar sambonki ajoyib narsa. Кроссовка lar bu yilgi toza. Dim yaxshi ko'rib kiyadilar bu vajlarni. 130, 135 har xili kelishib beriladi u. Ina. Kelishiladigan narsa yerlar bor. Bor ina oyoq kiyimlar. So'ng bunda kichkinalar ham bor ina. Aloni. Dim xo'shro'y narsa bor. Sifati Necha dim zo'r. размер dan necha bor ishini? Bular подростковый размер lar, bor размер lar. Har xilisidan xohlaganidan topib beraman. Размер lari bor. Yaxshi kelaverasizlar, azizlar, Xiva elektr. So'ng bularni ham ina neyim bor. Dim xo'shro'y, hammasi Tuflilar ina. xo'shro'y oyoq kiyimlar ina. Ajoyib 100 mingdan ishlar. Har xilisidan keldi ina. Yumshoq подошва bularni hazatib kiyadi. Ham original narsalar ina bulardan bor ina. So'ng ina. Bulardan ham hali kiyib turibdilar ajoyib босоножка lar. Ajoyib. Xushro'y narsalar. Kichkinalar uchun ham mana krossovkalarni har xilisidan keldi ishvajlarim. Sifati dim zo'r bular. Qizlar uchun ham bor ekan. Qizlar uchun ham, bolalar uchun ham. So'ng ishi nalarimni, tuflilarni hammasini 100 ming so'mdan qo'yibman yana. Bular ham original ajoyib narsa. Yine 100 ming original so'm. Ayak kiyimlar 100 ming so'm. Negativ kerakmidi? Bularni gelib sifatini ko'rsangizlar bo'ladi. Ha. Yine o'zlaringiz uchun ham, aziz ayollar, o'zlaringiz uchun ham xushro'y oyoq kiyimlar olib kelsangizlar ham bo'ladi. Yine bir-biridan Katta xushro'y. yoshli ayollar uchun. To'y ko'chlarimiz bor, yana ajoyib tuflilar. Yine tovar ko'p. Широкий lar. Yana bir 35 mingdan скидка da qo'ydim dedingiz. Shu oyoq kiyimlarni ham ko'rsatib bersangiz yaxshi bo'lar edi. Yana 35 ming so'mdan ajoyib тапочка lar. Shu 35 ming so'mmi? 35 ming Zo'r. So'mga tushirdik yana. Bularni ishi narsalarim ham dim sifatli ajoyib Ko'pmi narsa. bundan 35 Hava ming so'm hammasini ko'rsatsangiz. Размер lari bor. Hava. Ko'p. 35 ming so'mdan yana bular ham. Bu ham 35 ming so'm ekan. Hava. Yine obunachilar. Yengiltak, dim azizlar. Ajoyib. Sifati yaxshi narsa. Kelaverasizlar. Kelaverasizlar. Esa oyoq kiyimlar ham ish yerda, oyoq kiyimlaringizni ham ish yerda bitirib ketaverasizlar. Hoji onalarimiz uchun ham oyoq kiyimlar bor. Past tikkan oyoq kiyimlar ham poshnali, poshnasiz. Xiva Elektroset dehqon bozori 124 do'konga kelaverasizlar.